Rossiyada byudjet asosida o'qishni xohlaysizmi? Endi buni iloji bor. AppCenter jamoasi har yili mingdan oshiq o'zbekistonlik abituriyentlarni Rossiya oliy o'quv yurtlariga kirishga yordam beradi. Istalgan universitet va istalgan yo'nalishda o'qing. Bizning mutaxassislarimiz o'qishga kirishga kafolat berishadi. Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi, muhimi o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Assalomu alaykum azizlar, moy hurmatli o'quvchilarim. Здравствуйте, мои дорогие ученики. Bugun biz qanday dars o'tamiz, qanday mavzu o'tamiz deb o'tiribsiz, to'g'rimi? Так, o'tgan darsdagi domashniy zadaniyalarni men tekshirib ko'rdim kommentariyada. Ba'zilar to'g'ri javob berdi, ba'zilar sal xato ekan, o'shani to'g'rilab olaylik. Hech qisi yo'q, mayli. Bugungi mavzuimiz esa bugun sifatlar, ya'ni rus tilida bu prilagatelnaya deb aytiladi. Bu darsni, ya'ni mavzuni eshitishdan oldin siz o'tgan darslarga qaytib, ya'ni rod, ko'plik shakli, ya'ni ko'plik sonlar bor-ku, olmosh, o'shalarni takrorlab kelsangiz juda maqsadga muvofiq bo'ladi va keyin mana shu darsga o'tsangiz bo'ladi. Sifat insonga, narsa buyumlarga ta'rif berib o'tadi. Ya'ni yangi, zamonaviy, chiroyli degan so'zlarni to'g'ri ishlatishni bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Biz o'zbek tilida bilamizki, hamma narsaga chiroyli deb aytamiz, to'g'rimi? Hamma narsaga chiroyli, chiroyli, chiroyli. Ya'ni o'shani formasi, shakli hech qachon o'zgarmaydi. A rus tilida esa biz ularni hammasini rodlarga qarab qo'yishimiz kerak bo'ladi yoki ko'plik songa qarab. Bizning rus tilida eng keraklisi bu ot, to'g'rimi? Ot ya'ni kim, nima degan savollarga javob beradi. A sifat esa bizlarda qanday va qanaqa degan savollarga javob beradi. Bu esa rus tilida какой, какая, какое, какие. Ya'ni какой savolini biz мужской родga ishlatamiz, какая женский род, какое средний род и какие bo'ladigan bo'lsa, bu ko'plik sonlarga biz ishlatamiz. Endi esa qarang, bizlarda bu deb bo'ladi. Agarda bizda ot o'zgarsa, ya'ni ot qaysi rodda turgan bo'lsa, sifatda o'sha rodga tushadi i olmosh ham o'sha rodda bo'ladi. Endi esa qaranglar, biz misol tariqasida siz bilan qiziqarli so'zini rodlarga qo'yib ko'ramiz. Например, слово вопрос у нас какой? Да, qanday? Qiziqarli degan bo'lsak, мужской родда интересный bo'ladi. Женский родда интересная, ая qo'shimchasi. Средний родда интересное. Ое қошымчасы ва куплик шаклида интересные болады. Яни ие қошымчасы болады, яни окончаниясы болады. Енді бұл мавзуны біз қозы сізлер білен таблицеда көріп чықамыз. Таблицеда көріп чықыштан авал сізлерге мана шу сөзлер керей болады. Яни бүгін біз сізлер білен маш қыламыз, оша маш қылар пайдыда, яни жарайонада сізге мана шу сөзлер керей болады. Бұл қайсы сөзлер? Bu so'zlarni esa biz hozir sizlar bilan perevodi bilan, tarjimasi bilan ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi so'zimiz bu дорогой. Qimmat. Дешёвый. Арзон. Новый. Yangi. Старый. Eski. Молодой. Yosh. Старый. Buni biz yoshi kattalarga ham ishlatamiz va eski narsalarga. Demak, старый so'zi bu bizlarda eski va qari degan ma'noni anglatadi. Хороший. Yaxshi. Плохой, yomon, большой, katta, маленький, kichkina, первый, birinchi, последний, oxirgi. Bu bizlarni ishlatadigan so'zlarimizning yarmi edi. Agarda sizga to'liq mana shu fayl kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni sifatlar perevodi bilan kerak bo'ladigan bo'lsa, bitta fayl qilib hammasini yig'ib qo'yganman. O'sha faylni siz Telegram kanalimizdan bemalol o'tib olsangiz bo'ladi. Ha, aytgancha, nimaga siz hozir hammasini мужской родda ishlatdingiz deb so'rasangiz mumkin. Потому что sifatda har doim sifatda ishlatganda so'zlar постоянно мужской родda beriladi. Ana keyin esa biz o'zimiz uni родlarga qo'yib, женский, средний родda o'zlarimiz qo'yib olib ishlatsak bo'ladi. Shuning uchun barcha sifat so'zlarining hammasi мужской родda turadi, eslab qolinglar. Hozir esa mana shu tablitsaga e'tibor beringlar. Мужской родda biz aytgandek какой degan savolga javob beradi. To'g'rimi? Ya'ni qanday degan savolga javob beradi. Endi biz aytgandek, otlarni o'tganimizda, ya'ni kim nima degan savolga javob beradiganda o'tganimizda мужской родga qaysi so'zlar kirar edi? Oxiri, agarda dosh harflarini tugaydigan bo'lsa yoki i kratki harfi bilan tugaydigan bo'lsa, например, друг
Да? Студент yoki muzey. Mana shu harf bilan tugaydigan bo'lsa, siz sifatda quyidagi qo'shimchalarni qo'yib ishlatsangiz, nun ishlatishingiz kerak bo'ladi. Например, birinchisi bu окончаниямиз и окончаниясы bo'ladi. Например, новый, добрый. Ikkinchi окончаниямиз bu bizlarda ой окончаниясы bo'ladi, ya'ni большой и дорогой. Masalan, tarixida aytadigan bo'lsak, keyingisi agarda mana shu k, g, h kelsa, o'shanda biz i, i kratki qo'yamiz. K o'sha harflardan keyin. Dalsha keyingi qo'shimchamiz esa bu bizlarda agarda i ni qachon qo'yasiz deb to'g'riroq bo'ladi. Ch, r, sh, например, да? O'shalardan keyin i qo'yasiz. Например, хороший so'zi to'g'rimi? Yaxshi. Keyin горячий degan so'zimiz bor, ya'ni issiq. Вот. O'shandan keyin ii qo'shimchasini qo'yasizlar. Хороший deb вообще xato qilib yurmanglar, хорошо? Дальше. Keyingisi, agarda. So'z, например, да, слово синий, да? Кук, rang, to'g'rimi? Вот, ya'ni siyoq rang deydi, to'g'rimi? Вот, siyoq rang. O'shanda biz ii qo'yamiz. Например, o'shanga misol keltiraman hozir. Последний so'zimiz bor edi, помните? Ya'ni oxirgi. Последний. Вот. Синий bo'ladi. Tushunarli bo'lsa? Вот. Например, endi biz misol keltiramiz. Mana sizga so'zlar berilgan. Zamonaviy kompyuter, to'g'rimi? Ekranda so'zlar chiqib turibdi. Zamonaviy kompyuter. Qanday bo'ladi rus tilida? Demak, qaraymiz, kompyuter мужской родда, to'g'rimi? Zamonaviy so'zi rus tiliga qanday berib qilinadi? Ya'ni современный, to'g'rimi? Значит, современный kompyuter bo'ladi. Молодцы, to'g'ri. Keyingisi so'zimiz bu bizlarda katta stol. Большой стол. Молодец. Дальше. Yangi telefon. Новый телефон. С кахва. Горячий кофе. Esinglarda bo'lsa, кофе so'zi bu мужской род bo'lib hisoblanadi. Yana adashtirib yurmanglar kafe bilan, хорошо? Дальше. Yaxshi odam. Хороший человек. Va oxirgi misolimiz esa oxirgi kun. Последний день. Demak, mana shu tablitsa sizga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi keyingi tablitsamizga o'tamiz, ya'ni bu tablitsamiz bizlarni женский род tablitsasi bo'ladi, ya'ni какая degan savolga javob beradigan. Женский родда savol beradigan bo'lsak, ya'ni bo'yam мужской родда какой degan savol edi, to'g'rimi? А женский родда esa bu какая degan savol bo'ladi. Endi какая deymiz, какая bo'lganda bizlarda oxirida sifatning oxirida qanday qo'shimchalar bo'ladi bizlarda? Ya'ni aya qo'shimchasi bo'ladi va yaya qo'shimchasi bo'ladi. Qachon biz aya ishlatamiz, qachon biz yaya ishlatamiz? Lekin birinchi biz otni rodini ko'rib chiqishimiz kerak edi. Потому что biz boya aytdik, agar ot qaysi rodda bo'lsa, sifat ham o'sha rodda bo'ladi degandek. Помните? Demak, otda женский rodda qaysi harflar kiradi? Aya мягкий знак. To'g'rimi? Adashtira olmay. Aya мягкий знак bo'ladi. A sifatda esa aya va yaya qo'shimchasi bo'ladi. Endi ayani qachon yozamiz? Qaysi paytda yozamiz va qaysi vaziyatda? Ayani hamma joyda yozamiz aya qo'shimchasini, lekin agarda sizda n harfi bo'lsa, u yerda bitta n harfi bo'ladigan bo'lsa, siz u yerda yaya harfini yozishingiz kerak bo'ladi. Вот, например, sizga misol qilib tariqasida aytaman. Yangi mashina, katta xona, issiq non, yaxshi pogoda, ob-havo, ya'ni va oxirida bizlarda yaxshi yangilik. Yo'q, подождите, yaxshi yangilik emas, yaxshi bizlarda bo'ldi. Oxirgi yangilik deb aytamiz. Вот. Demak, перевод qilib ko'ramiz qaninchi. Sizlar перевод qilinglarchi. Birinchisi novaya mashina. Большая комната. Молодец. Дальше, кейнгисы. Issiq non qanday bo'ladi? Горячая лепёшка. Молодец. Дальше, кейнгисы. Яхша погода. Дедик боя обхаво. Торыма. Хорошая погода. Узбек ошханасы. Узбекская кухня. Кейнгисы. Ва охыргисы бор бизарда. Охырги янгилик.
Ya'ni yangilik qanday bo'ladi? Novosti. Bitta. Novosti bu bitta. Agar yangiliklar deydigan bo'lsalar, novosti deb aytasizlar. Demak, хорошая новость. Yaxshi yangilik bo'lsa, agarda oxirgi yangilik deydigan bo'lsak, biz последняя новость. Bu yerda e'tibor beringlar, biz yayani yozdik. Sababi oldida bitta n harfi turibdi. Tushundinglar-a? Молодцы. Молодцы. Endi esa keyingisiga o'tamiz. Ko'plik son, ya'ni ko'plik shaklida bizda какие degan savol bo'ladi, ya'ni qanday va qanaqa, ya'ni ko'plik shakliga beramiz uni. U yerda ya'ni bizlarda larni ishlatamiz endi. Помните, bizlarda darslarimiz bo'ldi, ya'ni ko'plik son haqida darsimiz bo'ldi. U yerda biz ko'plik shakliga qanday nima deydi, hosil qilamiz? Ya'ni birlikdan ko'plikka qanday hosil qilamiz? O'shalarni biz aytib o'tgandik. Endi biz ko'plik shaklida aytadigan bo'lsak, bu mani eng yaxshi o'rtoqlarim deymiz, to'g'rimi? Вот, алло o'quvchilarim, алоча, например. O'shanda qani qaytamiz. Так, o'lanib qolamiz, to'g'rimi? Ko'plik shaklida bizlarda i va i qo'shimchalar bo'ladi, ya'ni окончаниялар bo'ladi. Вот. Endi i qachon yozamiz va i qachon yozamiz? Savol, to'g'rimi? I qo'shimchasini biz hamma joyda yozamiz. Вот, lekin i qo'shimchasini biz agarda i ni oldida, например, g, k, x so'zlar bilan tugasa, o'shanda i qo'shib qo'yamiz. Например, qanday so'z deb aytishingiz mumkin? Malenki, to'g'ri? Kichkina. Malenkiye deti. Mana shu yerda k harfidan keyin i keladi. Malenkiye deti. Вот. Дальше. Ч, ж, ш harflardan keyin biz i qo'shimchasini qo'yib qo'yamiz. Например, большие. Katta. Вот. Горячие. Issiq. Например, да? Biz hozir bularni ko'plik shaklida aytamiz, to'g'rimi? Lekin o'zbek tiliga tarjima qilsak, hammasi bitta. Issiq, chiroyli bo'lib ketaveradi. Вот. А ot esa bizda, например, issiq ovqatlar deydigan bo'lsak, вот горячие блюда. А o'zbek tilida esa issiq ovqatlar. Ular bizlarda oxiriga tushadi. А rus tilida esa har bittasiga tushadi bu narsa. Кстати, bir narsani unutib ketibman. N harfi bor bizlarda. O'shanda ham biz i qo'shimchasini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Например, zamonaviy joylar. Современные места. Да? Молодцы. Теперь katta binolar deb aytamiz. Большие здания bo'ladi. Хорошо. Дальше. Issiq nonlar. Горячие лепёшки. Va oxirgi yangiliklar. Последние новости. Endi dalsha aytamiz. Yangi studentlar. Новые студенты bo'ladi. Молодцы. Va последнее, самое последнее. Zamonaviy maktablar qanday bo'ladi? Современные школы. Yana bir marta aytaman, mana shu sifatni ko'plik shaklini to'g'ri qo'yish uchun siz birinchi darslarimiz bor, ya'ni ko'plik son, da? Ko'plik shakli, множественное число. O'shani ko'rib qaytishingizga to'g'ri keladi va o'shanda siz hammasini to'g'ri, tez va tushunib olasiz. Endi hammasini tushunib bo'lganingizdan keyin men sizlarga odatdagidek tomosha zadaniya bermoqchiman, ya'ni uyga vazifa. Ekranda ko'rsatib turgan so'zlar bor. Вот, o'sha so'zlarni siz rus tiliga tarjima qilishingiz kerak bo'ladi va obязательно otga qaranglar. Birinchi otni topasizlar, qaysi rotda turibdi. O'sha rotga qarab sifatni qo'shimchasini qo'yishingiz kerak bo'ladi. Хорошо? Mana shu mavzu sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Ha, aytgancha bizning profilimizga o'tsangiz, bundan-da ko'p juda foydali ma'lumotlar bo'ladi. Albatta, bizga yozilin, ya'ni podpisatsiya bo'ling va ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ling. Siz biz bilan rus tilini tez va oson o'rganing. Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring.